bizler için. Onlar bürgüt bürgütler olsa. Andijon sharafini himoya qiladigan futbolchilar bilan tanishtiruv hamda ilk bor Andijon tarixida futbolchilar uchun zamonaviy tusda dillarni xushnud etib barcha sharoitlarni muhayyo bo'lgan futbol bazasini ochilish tadbiriga to'planib turibmiz. Barchangiz xushsizlar.
Mamnuniyat bilan söz Andijon viloyati hokimining o'rinbosari Maksumov Azizbek Nodirovichga. Bu hozirgi mana shu maskanning bitta eng yaxshi tarafi respublikani o'zi juda ham sanoqli futbol bazasi bor. Komandalarda 3-4 ta. Shuni bittasi mana bugun Andijonda bunyod etildi. Qariyb 4 milliard mablag' sarflandi. Eng yaxshi tarafi mana xabaringlar bor, bu yerda bizni futbol o'zi akademiya deydi. Yosh sportchilarimiz ham ta'lim oladi. Bevosita mana shu professional futbolchilar bilan yoshlarni bitta joyda jamlanishi ham ertaga mana shu o'sib kelayotgan yosh sportchilarni ham to'g'ridan-to'g'ri bir master klass olib, mahoratini oshirishga ham juda ham katta hissa qo'shadi. Shunda yangi marralarni zab etishga, futbol ishqibozlarini ichidagi barcha yaxshi tilaklarni amalga oshirishga xizmat qilishiga biz albatta ishonamiz. Mana shu joy, bu yerda yana ikkita stadion bor, uning ham mana reja, mana shu bazamiz Andijon futbolini yangi tarixini yaratishga xizmat qilishini tilaymiz. Barchalarga omad yor bo'lsin, yana bir bor muborak bo'lsin. Rahmat qilaman. Katta rahmat. Andijon futbol klubining prezidenti Jurodbek Quvvatovga. Avvalambor assalomu alaykum. Rahmat katta. Xush kelibsizlar. Katta kichiklar, qadamingizga hasanot. Xudo xohlasa endi ko'p va'dalar berdik. Muxlislarimizdan yana bir bor uzr so'raymiz shu Pro Ligaga tushib ketganimizdan. Lekin o'ylaymanki, to'g'ri yo'ldan ketyapmiz, xudo xohlasa. Yana va'da beramiz, bu yil endi Super Ligaga chiqishimiz kerak. Muxlislarimiz uchun, uchun endi futbolchilarimiz yaxshiroq o'ynab berishlari kerak, xudo xohlasa. Bu yil Super Ligaga albatta qaytamiz. Endi to'g'ri ketyapmiz deganimiz sababi birinchi noto'g'ri tushunmanglar, haligi viloyat hokimi kelmadi. U bu viloyat hokimini mana birinchi rahmat Azizbek o'rinbosari keldi. Hokimimiz har doim biz bilan, har doim nima qilyapsan, qanaqa qilyapsan, nima qanaqa deb har doim so'rab turadi. Bamaslahat ish qilamiz. Mana bu yil xudo xohlasa oldimizga ko'p reja qo'yganmiz. Bir tomondan balkim Pro Ligaga tushib ketganimiz yaxshilikka bo'lgandir. Mana bazani bitkizib oldik. Asosiy e'tiborda, asosiy mablag'da bu yoqqa burdik. Endi yo'limizda endi projektorni qo'yib olamiz bu yil. Keyingi yilga projektorimiz ham bor, bazamiz ham bor. Keyin e'tiborda endi yana ham keyin komandaga beramiz. Xudo xohlasa, ashu va'da chempion qilmaguncha qaytish yo'q. Sharafini himoya qiladigan gurgut futbolchilar bilan tanishtiramiz. Umumiy nomi taxallusi Burgutlar. Nodir Bey, mehr qo'ygan. Men Andijonda o'ynayman deb bel bog'lagan o'g'li bola kim? Bu Eldarbek Atxamov. Darvozabonimiz birinchi raqam. Darvozabonimiz 46-chi raqamda yana bir darvozabonimiz Xurshidbek Hajjayev klubni himoya qiladi. Himoyachimiz Abdulvohid G'ulomov 5-chi raqam sohibi. Munosib ko'rilgan himoyachimiz Abdurahmon Kominov 25 yoshli kirchillagan yigit. Abdurahmon
topşurgan hamyurtumuz İldar Mamatkazin 21-ci rakam asla topşuradı. Bu açko degeni. Bu gol degeni. Yana bir himoyachimiz 19 yoshli nogiron futbolchimiz, ishonchimiz va kelajagimiz Islombek Mamatkazin 4-chi raqam sohibi. On beşinci rakam himoyachimiz serbiyalik legioner Yana bir himoyachimiz Ahmadjon Anvarovga 77-ci rakam munosib ko'rildi. Nabahor Lochinlari futbol klubida o'tgan yili top surgan himoyachi bu yil Ilhomjon Alijonov Andijon sharafini himoya qiladi. 66-chi raqam taqdim etiladi, marhamat. Andijonning 4-chi mas o'yinchisi yarim himoyachimiz. O'tgan yili ham Andijon uchun mardonavor kurashgan Azamat Isroilov 3-chi raqam egasi. O'tgan yili Tron futbol klubida to'p surgan. Bu yil Andijonni sevib Andijon sharafi uchun kurashaman degan o'g'il bola Saidumar Sodiqovga 27-chi raqam topshiriladi. O'zimizning yarim himoyachimiz Muhammad Karim Toirovga esa odatdagidek 26-chi raqam yarashadi. Marhamat. Yana bir Andijonimizga sodiq bo'lgan yarim himoyachimiz Farhodjon Sohibjonovga 17-chi raqam yarashibdi-da, Bodirbek. Ha! O'tgan yili Tron futbol klubida to'p surgan bu yil Mirjalol Mirzayevga 11-chi raqam munosib deb topildi, marhamat. Davlatim Andijonni xush ko'rdi. Biz ham 18-chi raqamni xush ko'rdik, marhamat. O'tgan yili Tojikistonning SXT futbol klubi sharafini himoya qilgan Ahror Inoyatovga 8-chi raqam topshiriladi. Bu yerda faxriy futbolchilar, faxriylarimiz ishtirok etyapti. Bir vaqtlar Paxtakorda Ahror Inoyatov degan mashhur futbolchi bo'lgan. Iloyim, ashingizdan borgan bo'lam, omad. O'g'il bola Ibrohim Muxtarovga 2-9, ya'ni 99-chi raqamni olqishlab qo'yamiz. Chigatoy futbol klubidan Andijonni sevib kelgan
Yarın himoyachi Sherzod Esonovga 23-chi raqamli tantanali ravishda topshiramiz. Koçlu Nefsi'den teşekkür etti. Biz bacanıdır kabul kıldık. Yarın kumayışımız. Bu insan İlham Abdülkadir'e. 10. 10. 10. rakam. Yana bir legenerimiz. Andijonni juda yaxshi ko'rib qoldim. Xavosiy bu insonlar yo rahbarlarini begubolligini, odamligini, insonligini juda ham qalbimni quvontirdi deb. Andijonim menim degan hujumchimiz Mish Bogdan. Andijon emas, mamlakatimizning eng boydor futbolchisi. Bizning hujumchi izzatli futbolchimiz İzzatilla Abdulhaqga 7 ulug' Hasiyatir rakam tavsiyelerde merhamet. Bunu yapkarını kımaya kılıyken. Bu ise Andijon şarabı için güreşeliyken hücumçumuz Şahbaz Erkin'e. 22. rakam. Yosh darvozabonimiz. Darvozabonimiz Alisher Jo'raboyevga 96-chi raqam munosib ko'rildi. Ilohim kelajakda shunday posvon bo'lginki har qanday raqiblar zarbasini qaytarishga qudrat topgan bo'lam. Omadingni bersin. Yana bu yetgandan Andijonni xush ko'rgan hujumchimiz Malik Shoh Hasula 19-chi rakam. Hop, yarim himoyachimiz Goran Mrishko 20-chi rakam. Yuratbek Quvatov. Klub vise prezidenti Jahongir Nuriddinov. Klub bosh direktori Xushnudbek Siddiqov. Sport direktori Elbek Samatov. Klub boş murabbiyi. Andijonga bütün mehrimni berib, ulug'larga ko'taraman deb ulug' niyat bilan qadam bosgan Viktor Kubiko. Добрый день всех болельщиков, любителей футбола. Поздравляю
наше руководство в лице Журатбека Дильшатбековича сделали большое дело. Каждая команда должна иметь свой дом. Вот мы его сегодня обрели здесь. Дай Бог, чтобы он оказался удачным для нас, для всех, для нашей команды. И в плане результатов, и в плане прогрессии футболистов, чтобы они здесь могли улучшать свои результаты и добиваться успехов. Может быть, в более великие клубы переходить. С началом всех. Это первый день на этой базе. Дай Бог, чтобы у нас все сложилось хорошо. А тем, кто здесь работал, трудился, большое спасибо от имени команды. Спасибо. İlahim, Viktor Baliutovich'ga sog'lik omonlik tilaymiz. Shu inson sog' omon mana shu har bir shogirdlarning qalbiga kirib, ularni taktik va texnik jihatdan yana ham bir shakllantirib, Andijonni yuksak pog'onalarga chiqishga xizmat qilishga biz uzoq yillar ishonamiz. Katta rahmat. Jamoa murabbiyi Oleg Korniyenko. Darvozabonlar murabbiyi Bobuljon Olimjonov. Jismoniy tarbiyalik bo'yicha murabbiy Maura Rasul. Jiroyov. Massajist Azizbek Karimov. Jamoa ma'muri Xursandbek Qosimov. Matbuot xodimi Sherzodbek Mamadaliyevlar. Juda katta rahmat, Azmir Nodirovich, Jurodbek. Bugungi tadbirimizda O'zbekiston Professional Futbol Ligasi bosh direktorining o'rinbosari Nazbek Qo'shqarov ham ishtirok etyapti. Sherda. Andijonga juda katta tilak, istak, omad tilab tashrif buyurgan Pofelga ham Nazbek orqali o'zimizni minnatdorchilik bildirib qo'yamiz qarsaklar bilan. Viloyat futbol assotsiatsiyasining prezidenti Shuhratbek Qo'shqarov boshdan tortib barcha-barchaning kuch-quvvat, muxlislar chiroyli o'yinlar bilan Andijon g'alabalaridan quvonib, yayrab yashashda davom etaveradi. Endi e'tibor uchun fan klubdan boshlanadi, fan klubdan yakunlanadi. Chunki fan klub bu jon klub. Bu jon klub. O'zbekiston mana o'tgan nazibiyatda qatnashyapti. Respublika bo'yicha fan klublar ko'rik tanlovida Nodir Betochiy boshliq fan klub respublikadan g'olib deb topildi. Senga beramiz jon Andijon. Marhamat. Boshla. Muxlislarning qarori. Rahbariyat. Bu narsaga bir narsani aytish kerak. Bu qurilish mana bu jamoamizga qurilgan qarorga xuddi bizni muxlislarning uyiga qurilgandek bo'ldi. Bunaqa narsa bizda hayotimizda bo'lmagan bu narsa. 1964-yildan bo'lsam, biz 85-yildan beri qiziqayotgan bo'lsam, men bundan buyog'iga aytaman, kamandamiz u yoq bu yoqlarda yotib yurgan. Bu narsaga viloyat hokimimizga Shuhrat akaga katta rahmat, hamda klubimiz mana rahbari Jurodbekka muxlislar nomidan kattadan katta rahmat deymiz. Bularga mana futbolimiz rivojlanaversin. Bizni mana viloyatimizga hokim qilib tayinlab bergan prezidentimizga rahmat. Shu klubni rahbari qilib bizga komandamizga klubni rahbari qilib saylab bergan viloyat hokimimizga kattadan katta rahmat aytamiz.
Haligi paxta qo'yishmasda biz real narsani aytamiz. Bo'lyapti, bo'lyapti, bo'lmayapti, bo'lmayapti. Bo'layotgandan keyin bo'lyapti deymizda, to'g'rimi bolalar? Haligi Hani aytadigan ruschasiga xod pobeda, xod beda, men s tobой navsigida komanda. Biz hamisha bilamiz. Qo'llab quvvatlaymiz, xudo xolsa. Klubning rahbari ham meni kechagunda aytayapti, rahmat, rahmat shunchalik. O'zi shuncha men ham aytdim. Zominga boradiganlar boradi desa, yo'q, muxlislar paddeshga kerak, rahmat. Endi osmonlarda uchamiz. G'alabani quchamiz. Birga olg'a boramiz. Lyuboyini yoramiz. Bo'layli, hamisha biz sizlar bilanmiz. Olg'i bir. Dilyon xitoblar yangrab Andijon qarabasi nasib etaversin. Endi bitta taklif tushyapti. Futbolchilarimiz o'ziga inob etilgan raqamlar bilan shu joyga chiqsa-da bir qarsak guldiroqlar bilan yana bir olqishlab qo'ycha marhamat. Olqishlaymiz. Inoyim Rakamlar ostida sahnaga. Mana shu rakamlar ostida. Bu qolamiz. Maydonda javlar. Har qanday raqiblarni dog'da qoldirib, Andijonga g'alabalar keltirishingizni yaratgandan tilab qolamiz. Qarang, qarsaklaringiz. Mana Andijonning haqiqiy muxlislarni quvontiradigan azamat yigitlari.